Assalomu alaykum, Natijani Patalogi obunachilari. Biz hozir mana Qo'qon shahridagi Rohat Light lustra magaziniga keldik. Hamkorlikni boshlab oldik akamlar bilan. Inshaalloh, Xudo xohlasa, 20 kvadratlik натяжной потолок ka lustralarimiz, bonuslarimiz bor. Mana, azizlar, sizlarga aytilgan bonus lustralarimiz 20 kvadratli xonangiz uchun. Hurmatli obunachilar, mana akamiz Ramazon oyiga mana lustralar скидка qilib yuborishdi натяжной потолок da akalarimiz. Mana дождя variantimiz 3-4 xil rangidan bor. И mana ikkinchi variantimiz трубка modelimiz, buni oqidan, sarig'idan, hamma rangidan mavjud. Akalarimiz cheklanmagan miqdorda o'rnatib beramiz deyishyapti. Mutlaqo tekinga bonusga o'rnatib beraman deyishyapti. Endi man sizlarga 4x6, 4x7 zallangga qanday lustra tushishini ko'rsatib beraman. Натяжной потолок bilan qanday chiroyli chiqishini ko'rasizlar o'zlaring. Hurmatli obunachilar, Natijani Patologida скидка larni ko'rsatdik. Lustralarni kimga натяжной потолок xizmati kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqa olasizlar. Lustralarimiz ham, yangiliklarimiz juda ham katta assortimentga kelgan. Rohat Light do'konimizga kelib xarid qilish mumkin.